Tong bo'lib otgim kelur. Assalomu alaykum. Bo'shmisiz? Shu yigitni omadi bilan o'ynashma deganlari shu bo'lsa kerakda. Bo'shman, singlim. Ular borda yordam berasizmi? Albatta, albatta. Avragay jodularing yor, sen bilan yotgim kelur. Marvarid dursonlaring vohni balom. Singlim, ana keldik. Yuklarim o'g'rida, ozgina yordam bering. 5-etajga turaman o'zi. Xo'p, hozir. Namuncha omadliman a. Jam bo'lur rayhonlaringga mast bo'lib olgim kelur. Ishqingni uyg'otgim kelur. Tong bo'lib otgim kelur. Oxirgi qavatmi? Singlim, mana narsalarni olib keldik. Voy, rahmat. Man sizni tushundim. Hozir bir minutga chiqaman, bir minut. Bo'ldi, tamom, shu yerda kutib turaman man, xo'p. Laring vohni Ukajon, rozi bo'lasan, boshqa mayda pulimiz yo'q ekan.